Qanaqa ayollarga xiyonat qilishmaydi? Bugun ushbu videomdan keyin aynan shunaqa ayolga aylanishingiz oson bo'ladi. Juda ham ko'plab ayollar aynan xiyonat mavzusida murojaat qilishadi. Shuning uchun ushbu videoni ko'plab ayollarga foydali bo'ladi degan niyatda olamiz. Inshaalloh sizga foydali hamda manfaatli bo'lsin. Bittagina yo'li bor qizlar. Agar xiyonat ko'rishni, eringiz sizga xiyonat qilmasligini xohlasangiz, bittagina yo'li bor. U ham bo'lsa, onalarimiz hayotini ko'rgan bo'lsangiz, o'zim tajribamdan kelib chiqib aytaman. Payg'ambarimiz alayhissalom hamda Xadicha onamiz borlar. Ularni yaratgan maqtagan. Biz emas, hokimiyat emas, boshqalar emas, aynan olamlarni Robbisi yaratgan, ularni maqtagan va bularni saraladim, saralangan oilalardan qildim, maqtalgan oilalardan qildim deb ilohiy qonunlarda kelgan. Mana shu oilaga juda ham qiziqish boshlaganman. Qanaqa bo'lgan va Xadicha onamizga jannatni 12 ta eshigi ham ochiq bo'lgan. Qanaqa qilib bu ayolga shunaqa mukofotlar berildi? Ikki dunyosida saodatli yashashni boshladi. Saodatga erishdi bu ayol deb qiziqish boshlaganimda, bu ayol turmush o'rtog'ini yaratgan uchun yaxshi ko'ra olgan, yaratgan uchun itoat qila olgan va yaratgan uchun turmush o'rtog'iga itoat qilib, xizmat qilib, hamma narsadan voz kecha olgan. Men sizga hozir hamma narsadan voz keching deb aytolmayman. Ya'ni karyeringizdan, bor obro' e'tiboringizdan, jamiyatdagi o'rningizdan voz keching deb aytolmayman, chunki bunga hammaning ham nafsi yo'l qo'ymaydi. Ayta oladigan narsam shuki, qarang, biz saodat xohlaymiz, bizni yaxshi yashagimiz keladi, baxtli bo'lgimiz keladi va buning uchun ayol kishi o'zini chiroyli qilmoqchi bo'ladi, qomatini to'g'irlaydi, yoki pul topmoqchi bo'ladi, yoki har xil bir ishlar qilib ko'radi, ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lmoqchi bo'ladi. Umuman olganda nimadirlar qilamiz-da. Faqatgina o'ziga munosabat qilinmaydi. Agar saodatli bo'lishni xohlasak, biz pul topish uchun harakat qilishimiz shart emas yoki mashhur bo'lishimiz shart emas. Shunchaki yaratgan uchun chin dildan sof, hech qanaqa e'tirozlarsiz, bahonalarsiz shu erni yaxshi ko'rib, erga xizmat qilishni bilsa bo'ldi odam, ayol kishi. Mani bitta ustozim borlar. Bir kuni ularga ta'lim olgani borganmiz, offline dars bo'lgan. Ularni yonlarida har doim rafiqalari yurar ekan. Buni oxirgi paytda juda ham ko'p aytibman. Rafiqalari yonlarida yurar ekan. Chet elma-chet el, yana ular juda ham ko'p piyoda, shahar piyoda yurishadi. Har doim dars o'tgan, darsda har xil davlatlarda, O'zbekistonning har xil burchaklarida bo'lishadi, tog'li hududlarda bo'lishadi, misol Chug'ullarda bo'lishadi. O'zini dang'illama hovlisida emas, kelinlarning qo'lidan choy ichib o'tirgan, erkaklarning uyida 10 gacha, 11 gacha uxlagan, televizor ko'rib, serial ko'rib o'tirgan ayol emas-da. Qachon qarasangiz safarda yurgan, qachon qarasangiz xo'jayinining oldida yurgan ayol. Bir kuni ulardan so'raganman. Sizga qiyin emasmi? Siz xohlamaysizmi uyingizda mazza qilib issiqqina choy ichib, kelinlaringiz qo'lida ovqatlar yeb o'tirishi? Misol mehmonxona yurasiz, piyoda yurasizlar. Misol oylab 2-3 oylab piyoda yurishadi er-xotinlar. Tog'ma-tog' yurishinglar mumkin. Misol uchun yoshinglar bir joyga yetib qolgan, qaragansizlar уже. Xohlamaysizmi desam, menga erimdan boshqa saodat yo'q-ku deb aytgan edilar. Ya'ni ular ham xohlasa kerak, dang'illama hovlisi bor, hovlisida o'tirib, issiqqina choyni ichib, kelinidan ovqatlarni yeb, mazza o'tirish xohlasa kerak. Lekin shu ish qilishmaydi. Mehmonxonaga borganda turmush o'rtog'iga umuman ish qildirmagan. Restoranga chiqib, restoranda ovqatlarni tanlab turmush o'rtog'iga olib kelib bergan. Massajchi ayollarni chaqirib, massajchilarni gaplashib bergan. O'sha dars o'tgunigacha mo'ltillab turmush o'rtog'iga qarab o'tirgan. Yoshi bir joyga borganda har safar choyini almashtirib turgan, hech kimga ishonmasdan o'zi shu turmush o'rtog'ining orqasida yurgan. Turmush o'rtog'ini aytishingiz mumkin, oypari bo'lsa kerak deb. Yo'q. Hamma erkakka o'xshagan erkak. Bir olamshumul yengillik qilib qo'ygan joyi yo'q. Kerak joyda qo'pol, kerak joyda injiq, kerak joyda misol urushadigan bo'lishi mumkin, kerak joyda erkalaydigan, kerak joyda qadrlaydigan. Hamma erkakka o'xshagan erkak.
boshqa erkaklardan bir ajralib turadigan joyi yo'q. Ya'ni ustozi ham demoqchiman. Lekin shu ayol nima bo'lishidan qat'iy nazar, bahona qilmasdan, millionta e'tirozlar qilmasdan turmush o'rtog'iga xizmat qilib, jannatni istab yurgan, Allohning roziligini istab yurgan ayol hisoblanadi. Xuddi Xadicha onamizga o'xshab. Nur tog'iga chiqqanimizda bilasizlar, payg'ambarimiz alayhissalom, rasulimiz o'tirgan joylari bor. O'sha tog'ga chiqqanimizda hozir qanaqa qulayliklar qilingan, zinalar qilingan, har qadamingizda choylar, suvlar sotib turishadi, lekin shu holatda ham chiqish qiyin. Ko'pchilik qorong'uda kech payt salqinda chiqishadi. Lekin aytga Xadicha onamiz shunaqa qulayliklarsiz suvlar, ovqatlar ko'tarib chiqarib, turmush o'rtog'iga olib borib berishgan. Oxirgi paytlar er-xotin munosabatlari bo'yicha reelslar qo'yayotganimda ayollarni ko'ryapman deb bir dunyo bahonalari borda. Man manfaatsiz sevdim, xiyonat ko'rdim, manfaatsiz yaxshi ko'rdim, u qildi, sof yaxshi ko'rgan edim, qadrlamadi, u bo'ldi, bu bo'ldi, har xil bahonalar aytishadi. Manfaatli manfaatsiz yaxshi ko'rganda, sevganda u qadrlashni kutmaydi odam. Qadrlash ham manfaat-ku. Javob kutilyapti, erta kutuvi bor. Qachon meni qadrlay, qachon erta xiyonat qilmasligini kutmaydi odam. Kutmaydi. Misol uchun, Rasulimiz alayhissalom 3-4 kunlab uyga kelmagan paytlari bo'lgan. Turmush o'rtog'iga aytmaganlar o'sha payt. Turmush o'rtog'i o'zlari qarab yurganlar, qidirib yurganlar, odamlardan so'rab yurganlar. Lekin kelganlarida, siz qaysi o'ynashingizni oldida edingiz, menga xiyonat qildingiz, meni qadrlamadingiz demaganlar-ku. Ishonganlar, qadrlaganlar, borligiga Xudoga shukr qilganlar. Shu odam hayotida borligiga tasavvur qiling. Turmush o'rtog'ingiz bir oyga yo'q bo'lib ketdi. Kelyaptilar tog'da yugurib kelyaptilar-da, titrab meni ura deyaptilar. Nima qilamiz shu yerda? Qaysi o'ynashingiz bilan urishib keldingiz? Sizga nima bo'ldi? Nimaga yo'q bo'lib ketdingiz? Qayerda yuruvdingiz? O'sha yerga boring. Bizda bir dunyo e'tiroz bor. Biz ularni manfaatsiz yaxshi ko'ra olmaymiz hozir. O'shaning uchun ham saodat yo'q ko'p ayollarning hayotida. O'shaning uchun ham turmush o'rtog'idan qadr-qiymat olmaydi ko'p ayollarda. Nega? Sababi kutamiz bizni. Biz sof sevgi qila olmaymiz. Sof sevgida manfaat bo'lmaydi. Sof sevgida egalik hissi bo'lmaydi. Sof sevgida aql o'rgatish bo'lmaydi. Undoq bo'lsin, bundoq bo'lsin demaydi. Odamlar yaxshi ko'radi, yaxshi ko'rgan narsasini g'ajib yeb o'ziniki qilib qo'ygisi keladi. Bu joyda sof bo'lmaydi. Sof sevgida erkinlik bo'ladi. U joyda Alloh bo'ladi. Har bitta xizmatda yaratgan qo'shiladi. Har bitta toqatida yaratgan bo'ladi. Yaratgan uchun toqat qilishni boshlaydi, xizmat qilishni boshlaydi, ishonishni boshlaydi, hurmat qilishni boshlaydi. Agar hayotingizda turmush o'rtog'ingiz bilan saodatli hayot kechirishni xohlasangiz, xiyonat ko'rmaydigan ayolga aylanishni xohlasangiz, shunchaki yaratgan uchun shu insonni yaxshi ko'rishni o'rganing. Xadicha onamizni o'zingizga timsol qiling va har duolaringizda Xadicha onamizdek ayol bo'lishi, turmush o'rtog'iga ishonadigan, itoat qiladigan, o'ziniki qilish uchun emas, yaratganim sen uchun xizmat qiladigan ayolga aylanishga menga izn bergin, ruxsat bergin, shunaqa ayol bo'lishi qiyin meni deb yaratgandan so'rash kerak bo'ladi.